Assalomu alaykum, aka-uka parvozlar, YouTube ahli. Koreya zot xo'rozlari kanalimi, Telegram kanalimga o'tishni bilmayotganlar bor ekan YouTube'dan. Xo'p, nomer ham qo'yib qo'ydimu Telegram kanaliga o'tsalaring, Xudo xohlasa yaxshi jo'jalar o'sha yerda hammasi sotiladigan. YouTube'ga sal kechroq tushadi. Xo'p, mana Telegram kanaliga kirishdi deylik, mana YouTube profilim. Short videolar qo'yaman asosan. Просмотр lar ham mana dahshat, ko'z tegmasin. 18 mingta, 8 mingta, 11 mingta. Xo'p, Telegram kanaliga o'tishni yo'li mana bu yerda sizlarda ham chiqyaptimi? Mana TM Dakang xo'roz корейский mana. Mana shuni bitta bossalaring kirib ketadi mana. O'tdi mana. 2827 ta. Xo'p, подписчик imiz bor. Deylik, mani личка mga o'tmoqchi bo'lsalaring, mana bu yerda Ahror Koreya. Murojaat uchun личка. Ahror Koreya ustiga bitta bosasizlar, личка mga o'tasizlar. Bu tushunmaydiganlar uchun, tushunadiganlar uchun emas. Xo'p. Deylik, yana boshqatdan kirishni ko'rsatib beray mana. Еще deb bosasizlar. Deylik, mana bu yerda ham mana Dakang xo'roz корейский. Agar kimda bunaqa chiqmayotgan bo'lsa, mana bu TM Dakang xo'roz корейский chiqmayotgan bo'lsa, bu еще deb bossalaring chiqadi mana. Mana TM Dakang xo'roz корейский. Ustiga bitta bosasizlar, o'tib ketadi Telegram kanaliga. Bu yerda chiqib turadi mana asosan. Tiq bosasizlar, bo'ldi. Kirib ketdi. Hammaga rahmat. Kiraverasizlar, Telegram kanalda bo'ladi yaxshilari.